O'rtoqlar, voh, ну hammaga yo bolalar, bugun sizlar bilan Sayyod Gamer. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar bolalar? Voh. Sizlarga aytadigan gapim bor. Ну, men anchadan beri video ololmayapman. Ну, hozir tushib olaylik. Voh, muzdakkina ekan suv. O'rtoqlar, men anchadan video chiqarganim yo'q. Ну, o'zlaring ham bilasizlar. Ну, ayrim sabablar bo'ldi. Bir ish, bir dam, bir o'qish, shunaqa qilib vaqt bo'lmadi video olgani. Ну, endi vaqt topdik, azizlar. Voy onalarini emmasin. Voy, to'xtanglar, mana bu narsa. Voy, onmaz buni. O'rtoqlar, ko'tga kirdi film. Mayli. Hechqisi yo'q. Hozir. O'rtoqlar, ne deyim kerak. Ko'tga kirdi, короче. Ну, bu yerda keyin tuzatamiz. Ну, hozircha boshqa ishimizni qilamiz, azizlar. Ну, har doimgidek ferma. Mana ularni qo'yib tursak. Hop. Mana uni olamiz. Ну, men telefonim ham bor edi. Ну, Sardorni oldiga kirish kerak, nima gaplar ekan. Hop. Yig'ishtirib olamiz. O'rtoqlar, videoga like bosib, kommentariyaga o'zingizni qoldiring. Ну, aktivim ham ancha tushib ketgandir. Ну, lekin shorts qo'ysam, нормальный просмотр olyapti, azizlar. Ну, bu videoni ham просмотр bomba qilsa degan umiddaman. Ну, agar sizlar video ko'p просмотр yig'sa, ну, yana video chiqarishga harakat qilaman. Ну, motivatsiya bo'ladi-da. Agar video qiziq bo'lsa, kommentariyaga plyus belgisini qoldiringlar. Agar qiziq bo'lmasa, ana minus qoldiringlar. O'shanda tushunib olaman, video qiziqmi, qiziq emasmi. Ну, buni bu yerga qo'ymaymiz, ну, buni yerga qo'yamiz. Hoppa, telefon 15 Pro Max. Ну. Sardor Shten. Alo Sardor, yaxshimisan, tuzukmisan? Chiq. Kech qolaysan, tuzukmisan, xombosh? Qalaysan, o'zing ham yaxshimisan? Да, yaxshi, qaragin deb bitta вызов bilan chiqdim. Xo'p, qana вызов? Talpacha bor, talpacha. Qanday talpa? Любой yerdaman. Qo'rqadi qulog'i sizni deyishgan, nima? Xo'p, qaragin-da, narigi qishloqdagi житель lar boru, tashlab qo'yapti. Menga keyin aytyapmanchi, Sardor o'rtog'im bitta kalla qo'yadi, ishon, chechovlayni buzib yuboradi deb ishonmayapti. Ishonmasligi jihatdan qilibdi-chi. Yerdaman, shu an ketdi. Любой yerga boraylik. Hazillashishvar. Sen bilan PUBG o'ynagan keldim men. Boshqa ishing yo'qmi sen PUBG o'ynashda? Nima bilmayman. Nimaga o'rgatib PUBG o'ynaysan? Hozir hozir bir kelgandim, shuni ham o'ynayman demoqchisan, ha? A shuni yuzimga aytib qo'y, qo, детский san, yoqmayapsan, yo'qoldi. Bo'ldi, to'g'ri, yoqmayapman ekan, o'rtoq, shunaqa prank qilamiz endi. Xumboshga. Qani, o'zimizni Oqvoyga chiqamiz. Qolaysan, yaxshimisan, tuzukmisan, bo'lyaptimi ishlaring ham, bo'lyaptimi ishlar, og'rimadi tillar, tishlar, bezovta qilmayaptimi kishilar? Ayo, пиздец, siz jani. Суки, mister, Alloh, bugun juma, juma. Ehson tarqatamiz, ehson. Bo'pti. Hop. Azizlar, bugun juma, ehson tarqatamiz, ehson mana. Qaysi uyga ehson tarqatamiz. Fermalar tayyor, ну, uni hali ham turibdi. Stop, o'rtoqlar. Shuni aytmasam buzish kerak. Bo'lmasam men aytmasam buzilmaydi. To'xtanglar, mana shu yerdan bitta rasmga olamiz. Bo'ldi, endi buton bu yondan olsak tiniqroq chiqadi. Keyin vazirlarga tashlaymizda, keyin vazirlarga aytamiz, buzinglar buni deymiz. Bo'ldi ana. Rasmga ham oldi, endi uyimga borib tashlab olamiz, chunki bu yerda Wi-Fi ishlamayapti. Ну, счёт imda pulim o'chgan, shuning uchun tashlolmayman. Ularni Wi-Figa. Hop, Telegram, bo'ldi, ana tashladim. Yozamiz. Hop, bu yerda anchadan beri turibdi, buzinglar. Bo'ldi ana, o'rtoqlar. Bo'ldi, o soat ham bilmayman, tushunmayman ham. 9 ta otib o'qib qolibdi. Ishga o'sha. Azizlar, kallangga oyog'im yetgan buqini chiqardim, creeper, ripper deganlarim. Ну, вообще. Hop, galimlar yuribdi bitta galimlar. Ну, yuraversin bizga вообще qiziq emas. Bitta ham bitta yuruvdi. Dilbar uyi mana, Dilbar deganlarni uyi. Taniganlar taniydi, Dilbar deganlarni yo'q ekan uyda. Oppa, o'zimiz har doimgidek joy qani chiqaylikchi, yo'q. Qo'y. Kim bor ekan bu yerda axlatxonada? Itam yo'q. Житель lar oldiga boraylikchi. Hop. Oy, житель, житель, житель. Ha, nima deysan? Nima gaping bor? E, to'xta, eshit. Hozir o'rtoqlar. O'rtoqlar, qisqa pauza bo'lib qoldi. Ну. Men житель ga hayronman-da, tozalayversa bo'lmaydimi bilmayman, блядь. Nihua. Qilmaydi. E, ana o'rtoqlar, eshak gapirsa qulog'i kun deydi. Qilibdi. Yaxshi, ну, yana o'zimni uyimga qaytamiz. Ну, men ham bo'qiga kirdi, ну, kirsa kiraversin. Ketdik Sardor Shteynni oldiga, ishlarimizni qilib bo'ldik. Hozir. Ну, o'rtoqlar, yana pauza bo'lib qoldi, kechirasizlar. Ну, Sardor qolaysan, yaxshimisan, tuzukmisan? Xo'p, qara, sen bilan PUBG o'ynaymiz. Yegan любой shartini aytadi. Go mi? Yo'q, короче, shart bajarishga tayyor tur. Ishon, mazzangni qochiraman. Javobgar давай. Ну, o'rtoqlar, jinni PUBG o'ynaymiz. Ну, go. Ye, xumbosh, xumbosh, nima gap? Xumbosh, xumbosh, ukajonim, sen karrilama menga, hopmi? Yeb qo'ying, so'tak. 3-1 kedada ham yeydimi? E, e, bot, bot, qara, senga shartdi. Bo'pti, Telegram kanalga kirasan, ko'p a'zoli. O'sha yerga yozasan. Sarvar dadajonim, dada, dadajonim qaydasiz deb gol tashlaysan. Давай. Men shart berilmaylik endi. Jonli bo'y Telegram kanal emas, e. Mana shu shartmi shart, давай, gapingga dislak qil. O'zi kecham tusharmay kirib ketaman. Qilasanmi yo'qmi? Qilmayman. Nima deding? Qilmayman. Nima qilmaysan? Erkakmisan, yedingmi? Давай qil endi, мужик. Voy, buni boshqa kanalga tasha. Qaysi kanal? Instagramdagi kanal bu. Gadoy paketlar degan. O'sha tashlayman. Ha, gadoy paketlar emas, it balig'i gruppaga tasha. Ha, bo'pti, hop, it baliqqa ham tashlab qo'yaveramiz. Bo'pti, давай. Bo'pti. O'sha yozgin, bugun kechga kutaman, hopmi? Hop, hop, давай yozaman. Bo'ldi. Ehehehe, o'rtoqlar. Dadajonim degizdirib yubordim. Ну, o'zim ismimni aytmadim. Endi dadam deydi. He, o'rtoqlar. Ну, kecham bo'pti, men uxlayman mazza qilib. O, o'rtoqlar. O'rtoqlar, uxlamay turdim. Voh. Ну, qandaylar? Tuzukmisizlar? Ertalabdan muzdekkina dush olamiz. Va, sovuq. Oh. Har shu suvga tushganimdan Dilbashda endi gaplar esimga tushadi. Yuvinmanglar, yuvinsa alkash odamga o'xshab qoladi degan gap esimga tushib ketadi-chi. Прям cringe. Yoqmaydi, короче. O'rtoqlar, короче, bu videodan maqsad sizlarda 8,5 minut vaqtlaringni ko'timga tiqish edi. Ну, videoga like bosib, kommentariy yozishingizni qoldiring. Ну, hammaga xayr, qoravoylar.